Botirlari jung'orlarga qarshi jenglarda qanday qurollardan foydalangan? Har uchala juz xonlarining qarorgohi qanday ko'rinishda bo'lgan? Abulayxon bilan Qozog'istonning eng shimoliy shahrini nima bog'lab turgan? Welcome to Kazakhstan loyihasida mana shular haqida hikoya qilamiz va ko'rsatamiz. Petropavlovsk, shov-shuvli voqea va katta o'zgarishlardan uzoq bo'lgan tinch osoyishta shahar. Ammo bu yerda Qozog'iston mehmonlari uchun ko'rishga arziydigan joylar bor. Albatta, birinchi navbatda gap Abulayxon qarorgohi haqida ketyapti. Bugun biz Qozog'iston tarixining muhim sahifalari haqida hikoya qiluvchi ajoyib muzey majmuasiga tashrif buyuramiz. Men Zokirjon Mamlyutovman va bu Welcome to Kazakhstan loyihasi. Keling, bilimlarimiz doirasini kengaytiramiz. Abulayxon jung'orlar bilan janglarda qozoq xalqining taqdiri hal bo'layotgan o'sha dolg'ali yillarda davlatni boshqargan. Ma'lumki, u muzokara va diplomatiya yo'li bilan Xitoy hamda Rossiya imperiyasi o'rtasidagi muvozanatni saqlab turgan. Aynan mana shunday muzokaralar uchun 1765-yilda Avliyo Piotr qalasi yaqinida Yesil daryosi bo'yida mehmonlar uchun maxsus uy quriladi. 1765-yilning may oyida Petropavlovsk qalasi garnizon boshlig'i general-mayor Devis Sibir korpusi komandiri Springerga shunday yozgandi: Abulay Sulton o'g'li Bo'ri Sultonni 14 kishi bilan birga mening oldimga, Avliyo Piotr qalasiga jo'natdi. Uning qarshisida qurilish boshlashmoqchi. Oktyabr oyida esa Devis qurilgan imoratlar haqida raport beradi. Abulay Sulton qarorgohi, kanselyariya, hammom, Abulay Sulton qarorgohiga keladigan qirg'iz qaysaq oqsoqollar uchun uy. Shu tarzda yog'ochdan qurilgan keng uy yarim asrdan ko'proq vaqt mobaynida xon qarorgohi sifatida xizmat qilgan. 1821-yilda ro'y bergan yong'inlardan biridan so'ng yog'och bino o'rnida g'ishtdan yangi imorat quriladi. O'z davrida bu yerda harbiy kasalxona, harbiy qism va hatto mahalliy bolalar uchun o'yin maydonchasi bo'lgan. 20-asrning 90-yillarida bino garchi davlat himoyasida bo'lsa-da qarovsiz qoladi. Были руины, вот несмотря на то, что дом каменный, были руины. Hammasi xaroba bir ahvolda, tomi yo'q edi, devorlari o'pirilib yotardi. O'sha paytda madaniy meros dasturi bo'yicha bino ta'miri uchun 606 million ajratildi. Imorat to'liq tiklandi va 2008-yil 21-avgustda muzeyimizning ochilish marosimi o'tkazildi. Muzeyni mamlakatimizning birinchi prezidenti Nursulton Nazarboyev ochib bergandi. Muzeygohda faxriy mehmonlar kitobi saqlanadi. Uning birinchi sahifasida Nursulton Abishevich Nazarboyev dastxat qoldirgan. Muzey ishi rivoj topsin deb tilak bildirgan. Где написано, что он желает процветания нашему музею. Qarorgohda 4 zal bor. Ekskursiyani Abulayxon hayotligi davri deb nomlangan 1-zaldan boshlaymiz. Bu yerda jung'orlar bilan bo'lgan jang sahnasi tasvirlangan. Agar o'sha paytda botirlar jasorati, Abulayxonning qat'iy irodasi bo'lmaganida qozoq xalqi taqdiri nima bo'lishini kim biladi deysiz. Natijada jung'orlar faqat tarix kitoblaridagina qoldi. Abulayning haqiqiy ismi Abul Mansur. U 1711-yilda Qozog'iston janubida joylashgan Turkistonda tug'ilgan. Abulay aslzoda xonlar urug'idan chiqqan. Biz bu yerda Qozoq sulton va xonlarining 15-chi asr boshlarida Baroq xondan boshlangan shajarasini ko'rishimiz mumkin.
to'rtta zal bor. Ulardan biri hozir biz turgan dam olish xonasi. Xona devorlariga e'tibor bering. Bu rekonstruksiya qilingan 4 xonali yog'och uy. 1765-yilda Rossiya imperiyasi tomonidan Yekaterina II buyurtmasiga muvofiq aynan Ablay xon uchun maxsus qurilgan. Dam olish xonasi esa Ablayga qulay bo'lishi uchun o'tov ko'rinishida jihozlangan. Chunki qozoqlar ko'chmanchi xalq bo'lgan. Bizning ekspozitsiyamizda ko'plab qadimgi eksponatlar bor. Ulardan biri 18. asrdagi Qur'on kitobi. 2012-yilda uni bizga Mulla Qonish Berkinbayev sovg'a qilgan. Mutaxassislar aniqlik kiritishicha, kitob Ablay xonligi davrida, taxminan 1740-1780 yillar oralig'ida yozilgan. Shuningdek, Qur'on kitobida xatcho'plar ham bor. Shu xatcho'plarga qarab, kitob 1900-yilda Sankt-Peterburgda saqlanganini bilish mumkin. Ammo uni kim, qayerdan va nima uchun olib kelgani hozirgacha sirligicha qolmoqda. Mana bu karavatga, to'g'rirog'i, uning shakliga ham e'tibor bering. Har ikki tomoni biroz ko'tarilgan. Unda yotgan odamning qon aylanishi yaxshilanib, qon bosimi me'yorlashadi. Karavatga suyak va naqshlar bilan bezak berilgan. Yana bir yodgorlik kibije, ya'ni oziq-ovqat va idish-tovoq saqlanadigan yog'och sandiq. Bu ham 18. asrga oid buyum. Qadimda bu sandiq hozirgi muzlatgich vazifasini o'tagan. Unga oziq-ovqat mahsulotlari solinib, o'tovning quyosh nuri tegmaydigan salqin joyiga qo'yilgan. Agar uning old tomoniga qarasangiz, chiroyli o'simliklar naqshlari bilan bezatilganini ko'rasiz. Музей очень много артефактов. Музейда артефактлар juda ko'p. Ulardan biri 18-chi asrga oid qadimgi do'mbira. Uni qora do'mbira deb atashadi. Ma'lumki, Ablayxon do'mbira chalishni juda yaxshi ko'rgan. U hatto 20 ta kuy muallifi sanaladi. Kim biladi deysiz? Balki bu do'mbiraga Buyuk xonning qo'li tekkandir. Muzeyning 3-chi zali taxt o'rnatilgan xona. Barcha muhim uchrashuvlar aynan mana shu yerda o'tkazilgan. Ekspozitsiyaga qo'yilgan hokimiyat belgilari, saltanat hassasi, xonning muhrli uzugi, ko'krakka taqiladigan alka taqinchog'i shundan guvohlik berib turibdi. Xona qimmatbaho gilamlar va boshqa jihozlar bilan bezatilgan. Kompozitsiya markazida Ablayxon haykali turibdi. Мы с вами находимся в тронном зале Аблайхана. В тронном зале нашего музея также находится уникальный экспонат. Biz hozir siz bilan Ablayxon taxti o'rnatilgan zalda turibmiz. Bu zalda shuningdek noyob eksponatlar ham bor. Ulardan biri Tishqan Botir nayzasi. Uni muzeyimizga Botirning 6-chi avlodi Nurlan Bekjanov taqdim etgan. U Shimoliy Qozog'iston viloyatining Shal Aqin tumanidan. Nayza 18-chi asrga oid. Bu yerda Qozoq Botirining boshqa qurol yaroqlarini ham ko'rish mumkin. Bular qilich bilan qalqon, nayza, gavron, jangovar, oybolta va mahayra qilichi. Ma'lumki, 18-chi asrda botirlar 5 ta qurol olib yurgan. Bular sancha degan, kesa degan, ota degan, chopa degan va ura degan qurollar. Shuningdek, bu zalda yana bitta noyob eksponat saqlanmoqda. Bu ot abzali. U ham 18-chi asrga oid. Kigizdan yasalgan, ustiga teri qoplangan va kumush bilan bezak berilgan. 17-го века сделана она из кашмы, обшита кожей и украшена серебром. Mana u, qozoq xalqining buyuk hukmdori. Ta'kidlash joizki, Ablayxon 7 ta tilni bilgan. Aytishlaricha, u juda aqlli, topqir, gapga usta odam bo'lgan. San'at, ilm-fan va madaniyatga katta hurmat bilan qaragan. Uni bejiz qozoqlarning har uchala juzi hukmdori sifatida tan olib, oq kigizga o'tkazishmagan. 4-chi zalimizda Ablayxon boshqaruvi davriga oid hujjatlar saqlanadi. Masalan, bu yerda Oqin Baxshi, Ablayxonning bosh maslahatchisi Buxor jiroviga bag'ishlangan stend bor. Buxor jirovni so'zsiz o'sha davrda qozoqlar dashtining bosh mafkurachisi deyish mumkin. Переходи
проходя из зала в зал. Залдан залга ўтиб, Қозоғистон тарихи кўплаб номалум фактларни ўзида сақлаётганини англайсан киши. Архивлардаги ҳужжатларнинг қўл ёзма ва нусхалари Абылайхон ҳақиқатан ҳам хонлар хони бўлганини тасдиқлайди. Айнан у Қозоғ халқининг куч қудратини сақлаб қолган, интизомли қўшин тузган, олдин йўқотилган барча ерларни қайтариб олган. Энг муҳими, Қозоғистон даштларида тинчлик ўрнатган.